G'ijjak sozi uning qo'lida go'yo jonga kirib, ba'zida dardlashayotgandek, ba'zida esa quvonch ulashayotgandek bo'ladi. U bastalagan kuylar allaqachon afsonaga aylanib ulgurgan. U ustozlik qilgan san'atkorlar, mumtoz san'atkorlar qatoridan joy olgan. Bugungi ko'rsatuvimizda o'zbek san'atini butun olamga mashhur qilayotgan bastakor va sozanda, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, Xalq artistlari klubi a'zosi Abduhoshim Ismoilov milliy qo'shiqchiligimizdagi yutuq va muammolar haqida mushohada qiladi. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalom. Saqingizdagi ajoyib ma'lumot. Shu bilan birgalikda mana yuqorida aytib o'tdi, O'zbekiston xalq artistlari klubi bugungi kundagi vakili deb. Eng dastlabki savolimiz biz uchun qiziq bo'lgan. O'zbekiston xalq artistlari klubida bugun nima gaplar? Qanday bir ishlar olib borilyapti? Chiroyli savol berdingiz. Haqiqatan muhtaram prezidentimiz o'sha 3-avgust 2017 yildagi yig'ilishda, katta yig'ilishda shunaqa bir chiroyli taklif o'rtaga tashlandiki, xalq artistlari klubi ochsalaringiz. Xalq artistlari klubi ochsalaringizda mana shu vodiyda, Shahrisabz, Qashqadaryo, Surxondaryo, umuman shu viloyatlarda juda katta joylarga borib targ'ibot qilib, u yerda kerak bo'lsa master-klass, ya'ni maktab, ustozlar maktabini ochish yo'liga yordam beradigan bir katta bir shu xalq klubi, xalq artistlari klubini ochsalaringiz degan taklif berdi. Shu jamoa tuzildi. Bu endi xabaringiz bor, hozir juda katta bir ish bo'lyapti. Mana bu yerga hozir O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov rahbarlik qilyapti. Bu yerda qatnashadigan xalq artistlarini hammasini xalq taniydi. Masalan, Farruh Zokirov xalq artisti, Ortiq Otajonov, Gulsanam, Zulayho Boyxonova, Hikam Ahmedov, Beknazarlar juda ko'p yana. Azim Mullaxonovlar ham bir qismi ko'rsatganlar ham bor. Bu yerda biz o'zimiz shaxsan men Zulayho bilan o'zim juda ko'p maktablarga borib o'sha master klass, ya'ni o'sha ustozlik darslarini borib o'sha san'at kollejlariga borib o'tkazib, u yerda uchrashuvlar bo'ldi, undan xalq xabardor bo'ldi. Yana bitta chiroyli narsa shu bo'ldiki, Ozodbek shunaqa bir chiroyli taklif kirgizdiki, o'zimizni shu xalq artistlarimiz hayotligini, hayot bo'lganlarini masalan kelarmaydi. Ehtimol sog'lig'i ko'tarmas yoki bo'lmasa shu narsaga vaqt to'g'ri kelmas. Shularni uyidan xabar olishlikni yo'lga qo'yildi. Juda chiroyli e'tibor. Bu e'tiborlar amalga oshirildi. Undan tashqari o'tib ketgan ustozlarni tug'ilgan kunini ko'rsatib qilsak, masalan Turg'un Alamatov. O'zbekiston xalq artisti, Oltin Noxon. Shunga o'xshagan O'zbekiston xalq artistlari, Komuna Ismoilova, Berda Davidova, Murodjon Ahmedov. Mana Murodjon Ahmedovni 100 yilligi bo'ladi. Mana shunga o'xshagan juda katta bir ustozlarimizni tug'ilgan kunlarini ham amalga oshirish yo'lida juda katta bir takliflar kiritildi. Ushlar ham olib borilyapti. Xalq artistlarini, butun O'zbekiston xalq artistlarini Do'stlik mana Istiqlol saroyida katta konsert. U ham bo'lsa o'sha mablag' tushgan mablag'da mana o'zingiz xabaringiz bor. Yurtboshimiz yaqindagina Jizzaxda yangi Obod mahalla, shunaqa bir qurilish bo'ldi, juda katta qurilish bo'ldi. Ana shu yerlarga borib konsertlar berish, hali u bitmasdan turib o'sha yerda yashab turganlarga borib konsertlar berish yoki bo'lmasam tushgan konsertdan mablag'larni o'shalarga o'zimizcha bir ehson sifatida mablag' ajratish, mana shunaqa ishlar yo'lga qo'yilyapti. Yaxshi ishlar olib borilyapti shu yerda. Aytadilarki, dunyoda ehson emas, e'tibor qadrliroq deb. Bugungi til bilan aytganda bir reklamalarini ko'rmayapmiz. Ular bilan qanaqadir bir ishlaydigan ommaviy axborot orqalimi yoki bu endi yo'lga qo'yiladimi? Yo'q, bu narsa masalan bor bizda. Masalan, o'sha Baxtiyorjon degan bola bizda o'sha ommaviy axborotlar yo'li bilan shug'ullanib, masalan, Telegramga olib, hammaga tarqatib ko'rsatib yoki biz u bolaga tushiramiz, u shunda qilyapti. Endi bu yerda bilasizmi, u bitta o'zi hozir. Uning oldida boshqa vazifalar ham bor-da, juda ko'p. Shu narsaga ehtimol vaqt yetmayotgandir. Lekin biz mana shu kunda sizga o'xshagan mana yigitlarni masalan taklif qilsak, mana shu Zo'r kanalida, telekanalda bu narsalarda reklama bo'lsa, Ozodbek aytgandek, o'zimiz orqaga tortib turibmiz, tanilgan san'atkorni orqasidan ancha-muncha odam ergashadi. Albatta. O'shuning uchun hamma narsani ham juda ham to'g'rilik bilan, ehtiyotkorlik bilan, hushyorlik bilan qilinsa, oltin o'rtalikni tanlanadi. Yaxshi bo'ladi. Endi buni endi biz oldingi planga qo'yib, qilayotgan ishlarimizni oldingi planga qo'yib qo'ysak ham, menimcha sar odobdan bo'lmaydi. Bugungi mehmonimiz buyuk xizmatlari ordeni sohibi. Bu sozandalarda yana bormi mana shu buyuk xizmatlar? Ha, bizda bundan oldin ustozimiz Turg'un Alamatov
degan sozanda oltin doxon dedimki, shu odamda buyuk xizmatlar ordeni bo'lgan. O'tib ketgan, o'tib ketgan. Bundan oldingi o'tib ketgan ustozlarimizga ham berilgan. Endi bu bir masalan o'sha 50-yinchi yil, 60-yinchi yil, 70-yinchi yilda o'tgan Muhiddin qori yoqublar degan masalan, hop, o'sha Hoji Ablaz Abdurasulov, Mamirjon Uzoqov, Jo'rog'on Sultonovlar, ana o'shalarga ham berilganlari bor. Lekin sozandalardan turgan emasdi bilaman. Keyin mana bizga nasib qildi buyuk xizmatlar ordeni. Bu endi biz hali bu buyuk xizmatlar ordeniga yarasha xizmat qilganim yo'q hali. Men 1974-yilda kelganman maqomga. Mana 40 yildan oshibdi. Bu yerda o'sha ustoz Yunus Rajabiyning qo'lida kelib ishladim. Farin Sodiqning qo'lida ishladim. Turg'on Almatov qo'lida ishladim. Orif Alamasov, Shokirjon Ergashovning qo'lida ishladim. Bu yerda Umar Otayev, Ehson Lutfullayev, Temir Mahmudov, Mirza Davidov va Komil Ismoilov Akaka Vahoblar, mana biz birga kirib kelganmiz. Akaka Vahoblar biz 1974-yilda radioga kirib kelganmiz ishga. O'sha yildan beri shu yerda xizmat qilib, keyin muzika rahbari bo'ldim, keyin badiiy rahbar bo'ldim. Kunda maqom ansambulidagi mana shu sizning 40 yilgi faoliyatingiz va shu bilan birgalikda siz o'sha yaratgan yoki o'sha siz kashf qilgan qo'shiqlar, siz o'sha yozgan musiqalar qancha mana 2500 ga yaqin musiqalar bo'lgan. Bularni bugun qayerda to'planadi yoki qaysi bir diskda? Bugun mana san'atkorlarimiz 1 yil yoki 2 yil ijod qilib, shunaqa san'atkorlarimiz ham bor. Konsert beryapti va disklari chiqadi internetlarda mana sotuvda. Lekin Abdulhoshim Ismoilovni birorta bir joyda mana shu yozgan musiqalarini bir jamlanmasini aynan rasmiy ravishda chiqqanini bugun ko'rmaganmiz. Bu nimani oqibati yoki nimadan kelib chiqib o'zingiz sababchimisiz yoki bunga e'tibor bo'lmaganmi yuqorida aytganingizday? E'tibor bo'lmagan bo'lmagan bo'lishi ham mumkin bir paytlar. Men endi siz juda hali mana urug'lavordingiz. Avvalambor rahmat. 2250 demaylik, 2 dona deylik. Ya 25 ta deylik, ya 250 ta deylik. Boring 1000 ta deylik. Endi ma'lumotlar shu. Bordir. Xo'p, shunaqa narsalar. Ammo İkram Akbarov degan odam bo'lgan. İkram Akbarovni musiqa yo'li o'ta lirichni va o'ta o'zbekona. Masalan, go'zallar ichra rano parno hamma yaxshi ko'radi. Yo bo'lmasam oqshom beradi orom. Endi bilmayman bu İkram Akbarovni allasi ham Botir Zokirovga yozgan narsalari ham boshqa dunyoda. Men shu janrda o'zim maqomchiman. O'zim klassik egasiman, lekin shu janrni yaxshi ko'raman. Mana shu yo'nalishni yaxshi ko'raman. Mana shu yo'nalishda qo'shiq qilishni yaxshi ko'raman. O'sha 70 hop, 67-yinchi yili yaratgan bo'lsam, ikkita narsa keyin 69'dan keyin 72-yinchi yildan keyin rivojlanib ketgan. 72-yinchi yillari keyin radio televideniyada e'lon qilingan. Unda Ikromjon Bo'ronov degan bizga badiiy rahbar bo'lardi armiyada. Ikromjon Bo'ronov Tog'liq qiz bo'lmasa bo'lmas, tushar yodimga degan qo'shiqlarini aytgan. Keyinchalik ozgina u paytda endi sovet ta'siri bo'lardi-yu. Bu xo'p, musiqa qildi, notasi qana derdi. Nimaga notasi yo'q derdi. Ha, endi bu armiyada xizmat qilayotgan bola, hali o'qishga kelmagan. Bu harbiy xizmatchi. Buni hech bo'lmasa bastakor sifatida qabul qilinglaring desa ham qabul qilishmaydi. Bastakor, mana ustozlarimiz bastakorlik qilgan. Doniy Zokirov, To'xtasin Jalilov, G'anijon Toshmatov, Pardin Sodiqov, Komiljon Jabborov, Muhtojon Mutazayev, Muhammadjon Mirzayev bular bastakorlar ijod qilgan. Mana shular bilan o'zbek san'ati gullagan. Bitta to'ylar muboraksiz to'y o'tmaydi bizda hozir. Albatta. Bitta To'xtasin Jalilov bitta to'ylar muborak yozgan. Har bitta san'atkor yarim tiyinni pul tashlasa haykali brilliantdan bo'ladi masalan-da, o'sha yildan beri aytilgandan beri nechi yildan beri aytiladi. To'xtasin Jalilov ustozim qabul qilishgan. Ha, bu
Bizi şu kabul kılmayan nesnelerimizi. Halk köyü, halk köyü, halk köyü. Yani o çıkarak ya halk köyü de ölüp diye de halk köyü de İkram Akbarti yolları gibi o şekilde Avrupa yolu gibi işlenen nesneler kalakası halk köyü buna değişmeyen. Halk köyleri o ölenler, yelleler, yor yorlar, bunlar halk köyü. Yani klasikler var. Halk tamamen yer alırken, bastakollar tamamen yer alırken, klasikler, makamlarımızdan bastakollar tamamen yer alırken. Bastakollar tamamen yer alırken. Mesela kim etendi mesela Nuta'nı, Avrupa'nı getirdi? Nuta'nın bizdeki. Al-Farabi tamamen, Al-Khorazmi tamamen yer alırken bunlar. Hemmesi bizden kep çıkan. Ama lakin bizde o şey Sovyeti tüzümü bogarlığı için bizim bastakollarımızı önce oluşmayken. Kompozitor diyen narsani tepadaqa qo'yishgan. Ha? Endi o'sha paytdagi kompozitorlarimiz ham maqomni bilganligi uchun kompozitor bo'lgan. Sulayman Yudakov. U odamda filmsiz, qo'shiqsiz film bo'lmaydi. G'idete Maya Zulfiya yo masalan mahallada dudu gaplar, ha? Yo Manas Leviyev. Do'p tikdim ipaklari tillodan degan narsa aytgan qalar joyi bor. Sulayman Yudakovniki. Yo masalan Aliyor Jo'ralar Aliyor. Ha bular Bunlar nimaga o kompozitor nom olgan bilan nimaga narsalari go'zal? Sabab bular shash maqomni yoddan bilgan. Men bu gapni bir narsani turtib o'tib ketmoqchiman. Bizi san'at ahlimiz, O'zbekistondan chiqayotgan yosh estradachilarimiz maqomni bilmas ekan, uni qo'shig'i ham o'zini ham umri uzoqqa bormaydi. Ya'ni qo'shig'ini umri uzoqqa bormaydi. Nimaga? Tagida fundamenti yo'q. Yaratgan narsasining tagida Hit yok, makam hidi, makam ladi, makam perdesi yok. Makam degen söz, orun. Oturgen caiz. Onun manası. Yani oturgen caiz, orunuz. Oz orunu bar. Yani hayatta ham makamda oz orunu bar. Hayatta ham makam özge alakıda bir janır. Alakıda ve büyük janır. Ve alakıda ilahi bir janır. Oturgen orunda insan zatı maqom qiladi, o'tirgan joyida tebranadi, o'tirgan joyida o'shandan zavq oladi. Zavq oladi. Maqom shunaqa bir buyuk narsa. Buni Yunus Rajabiy ustozimiz butun ustozlardan yig'ib bir sandiqqa olib kelib, yig'ib buni meros qilib o'zbek xalqiga mulk qilib qoldirdi. Mulk. Mulk hisoblanadi bu. Shuning uchun san'at ahli, ahli bu. San'atkorlar ahli degan alohida so'z bor. Bu hazdakam so'z emas. San'at ahli birinchi odobni bilish kerak. Birinchi kiyimni bilish kerak. Ikkinchi odob, uchinchi ovqat yeyishni o'rganish kerak. Ko'pchilik ichida yurish-turishni bilish kerak. Nimaga? U televizorga chiqqaniga tanilgandan keyin mingta xalq qaraydi. Cholam kampir ham, yosh ham katta. San'atkor hammaga namuna bo'lish kerak. Ana shu xalqning hurmatiga tushib qolgan san'atkor o'ziga berilib manmansirashib qolsa, unda uni umri qisqarib qoladi. Shuning uchun Bu gap tagida yana bitta gap aytmoqchimanki, bastakollarimiz bor hozir shu kunda, kompozitorlarimiz bor, palonchi muzikasi. Nimaga o'sha palonchi muzikasi bir oyda, ikki oy, uch oy bo'lyapti-da, ha boring olti oy bo'lyapti-da, yana to'xtab qolyapti. Tagida baza yo'q, tagida maqom yo'q. Ha, yallalarim siqilyapti. Do'stlar, hech kim mening Diyar diyen ayrılmaz. Yığı ki bu, yerlemez bu, yığı bu. Lekin ne demek oynakı? Oynaydı adam bu ya. Oynar tuşa da, lekin takide yığı türüptü. Dert türüptü, dert, nara türüptü. Ali, icra adamı, hani işleyersin mi az icra adamı? Mikriban, munus uşal, dildar diyen ayrılmaz. Diye yığı türüptü. Anam şu makam şu. Şu makamda perdeler, şu iyiydi. Ana shu kompozitorlarimiz hozirgi yoshlarimizga kuy yozayotgan bastakollarimiz agar maqomda aytsin demayman, chosin demayman, hech bo'lmasa eshitsa, qulog'iga kirsa, u yaratgan muzikada fundament bo'ladi, baza bo'ladi. Keyin u qo'shiqni umr uzoq bo'ladi. Ha bu ayrilmasinga 200 yil bo'lgandir yo 100 yil bo'lgandir. Mamirjon aka aytganiga qancha bo'ldi? Endi bundan oldingi yaralgan asarlarimiz haligacha aytilyapti. Tavakkal Qodirovni, ana shu narsalar Komiljon Otajonovniki, ha? Sozat Qobulovaniki yoki masalan hammasi aytilyapti. Nimaga umr boqiy bo'lib kelyapti shu paytgacha? Sababi tagida maqom bazasi bor. Shuning uchun hozir sizni ko'rsatuvimizdan foydalanib shu gapni aytdim. Albatta chiroyli. Bu achchiq gapdir, lekin kelajak uchun bu. O'sha kompozitorimizni kelajak uchun gapiryapman. Uni yaratgan narsasi o'zbek xalqiga qolsin. Shunday bastakollar chiqqanki bizdan. Shunday bastakollar chiqqan. Yevropa tan olgan. Shunday qo'shiqchilarimiz chiqqanki
Rossiya qotib qolgan. Shuni qo'ltig'idan talakani olib, bugunshan saz desa, pastda o'tirgan juriylar hali nimada muzikantlarning ichida kamerton degan bir ikkita bilik chiqqan temir bor, kamerton. Hozir endi boshqa kamertonlar chiqib ketdi. Hali pastda o'tirgan juri kamertonni quloqdan olib bunday qilib, "Ey, ladan deyapti bu" degan. Buni o'chirlarning konkursdan. Nima esa u sahna orqasida fortepianasi bor. O'sha fortepianini lasini bosib, o'shani quloqini eshitib olib, o'sha parda aytyapti deyishgan. Chiqib qarsa fortepiano yo'q. Keyin ikkita hofizni qattan la aytding desa, bilmayman, la nima degan. La degan notada aytyapsan-ku desa, ha mana shu tug'ma ovozim shu. Boshqa narsa siz chiqsa siydi aytib ketgan. E bu butun Rossiya hayron qolgan. Katta sheralarimizga. Ustolim aka degan doira chiqqan Londonda qo'lini izi turibdi hozir ham shu kunda. Qo'lini izi muzeyda turibdi. Biz dunyoni zabt qilganmiz san'at bilan. Biz dunyoni zabt, dunyoni o'zimizga oldirganmiz. Bizni ashillarimiz aytgan. Shuning uchun hozirgi yaralayotgan ashillarimizni saviyasini baland qilish uchun maqomni o'rganish kerak, tamom. Maqomni bilgan bastakor kompozitorning qo'shig'i umri uzoq bo'ladi, chet elga chiqadi. Endi maqomda ishlaymiz. Endi davlatga olib chiqamiz. Endi dunyoga olib chiqamiz. Sababi bizning maqomdaqa, bizning yo'limizdaqa xiriyoyi maqom hech qaysi dunyoda yo'q. Biz Hindistonda ular maqomni raga deydi. Ragasini 12 minutda yodlab chiqib beramiz biz. Ozarbayjonlar mug'om deydi. Ozarbayjon mug'omini bizikilar aytib gramperim olib keladi. Lekin Ozarbayjoningiz ham Hindistoningiz ham kelib maqomni bitta taronasini aytib bera olmaydi. Uning uchun o'zbek bo'lish kerak. Uning uchun O'zbekiston tug'ilish kerak. Ana shunaqa buyuk maqomimiz bor bizning. Ana buni endi qo'llab-quvvatlash, mana shunaqa ko'rsatuvlarda bularni gapirish va bularga konsertlar tashkil qildirish bu hammamizning vazifamiz. Aynan maqomchi qo'shiqchilarimiz ham bugun estradaga o'tib ketganlari bor-ku. Bular bilan suhbatlashganimizda aynan mana shu loyihada to'ylarda, u yoqda yo bu yoqda so'ramaganligi uchun estradaga o'tib ketdim. Bu xonandalarni balki o'zingiz ham bilasiz. Yo, u endi mana shu yerda estradaga o'tganiga men xafa emasman. Lekin nima debdi? To'ylarda, o'zbekning yaxshi kunlarida xizmatda bo'lmadi, ehtiyoj bo'lmadi, e'tibor bo'lmadi. Unga biz majburan o'tdik. Ha, unda u soxta o'tibdi. U cho'ntagi uchun o'tibdi. U fidoi inson emas u. San'atga fidoi odam o'tsin xursandman, lekin shu gapni gapirmasin, hech bo'lmasin. Buni ochiqdan-ochiq ommaviy axborot orqali gapirgan. Bu uyat bu gapni gapirish. San'atkor urushda ham och qolgan emas. Hozir kunda san'atkor och qolishi mumkin emas. Zulayxo Boyxonova chiqqanda masalan o'sha milliy ansambl bilan chog'amiz biz gar sog'imsam. U paytda svideniya, farsh bo'lib qopdi ovozi, maytda ovozi past bo'lib qopdi, to'g'rilab qo'yinglar degan kompyuter yo'q edi. Gar sog'imsamda aytganda. Hamma bir xilda chop bergan. Va buni asta-sekin keyin men o'zim iltimos qildim Zulayxoga milliy estradaga, milliy estradaga emas, milliy estradaga O'zbek milliy estradasiga. Sekin tortdim. Va buni qo'shiqlari milliy estradaga o'tdi. Bo'lmasa bo'lmas qo'shig'i. Bo'lmasa bo'lmasdi she'rini yozgani 700 yil, 800 yil bo'ldi. Gadoyi klassik shoir u necha yil oldin yozilgan. Savol beraman o'zimga. Nimaga bir paytlar Navoiy, mana muhtaram prezident siz Navoiyni ko'taryaptilar, Boburni ko'taryapti. Kitob holi o'qinglar, kitob o'qinglar, kitob o'qinglar, g'azal o'qinglar, ko'rsatuvlar bo'lsin qilyapti, a? Nimaga bastakorlarimiz ko'zingni holingdan o'rgilay, labingdagi holingdan o'rgilay, quloqingdagi oqqan sirg'ingdan o'rgilay. Faqat shunaqa bir saviyasi past she'rlar. Bo'lmasa bo'lmas,
gadoyini ku hamma eshityapti aytyapti ku Zulayxon o'ziz Navoiydan qancha qo'shiq aytdi estrada yo'lda men o'zim shaxsan shu savolni o'zimga berib maqom ansambldagi xonanda qizlarga o'sha 40 tasiga Navoiyni 15 ta g'azalini qildim sakkokini qildim gadoyini ogahini qildim mashrabdan qildim shularni chiroyli go'zal g'azallari bor mana shulardan ham foydalanish kerak yo'q uni qilish uchun avvalambor varaqlarni ochish kerak kitobni bunday ochish kerak o'qish kerak tushunmasa Navoiyxonni oldiga borish kerak Navoiyshunos oldiga borish kerak tushuntirib ber deyish kerak men mana shu hayotda ko'p kelaverdida mushlar butimga emas maytimga mushlar bo'lar bo'lmas gaplar shov-shuvlar Endi ukam men yana sizga aytaman. Men o'zim ko'rsatuvlarga chiqishdi, o'zimni popularlik qilishdi, dislarimni chiqarishdi, filmlar qilishimni xohlamayman. Men yozgan musiqamni Ismoil musiqasi deyishni ham xohlamayman. O'zim chorib, o'zim mazza qilsam bo'ldi. Mana shu vaziyatlardan chiqib ketishingiz juda ham bir shu vaziyatdan qanday qilib san'at ahlisiz bilaman. Juda ham ta'sirchan insonsiz, buni ham bilaman. Mana shuni o'sha ijodkor qanday mana shu jarayondan chiqib ketishi shunday bir oson bo'lmagan? Mana siz aytayotgan mana zarbalar buni o'tishchi. Dardimni olamda pinxon tutmog'im na choradir. Bo'lsa chorasi bir tabibga oshkor etmasmi? Degan qarang dardimni dunyodan olamdan bekitib nima qilaman? Hammani dardimi tabibi yo'q. Tabib bo'lganda unga aytardim. Masalan, men tabibim shu qo'limdagi soz. Faqat shundan aramim oldim. Faqat shuni choldim, kuy yaratdim, yig'ladim, kuldim, choldim, mazza qildim, shundan chiqardim g'uvorimni. Hech qachon hech narsa javobsiz qolmaydi. Albatta. Hech qachon Habiboxon bir qo'shiq aytganini bilmayman, bosdim tikonni torta turman dardim. Bu san'atga kirgan odam shu endi yo'lda shunaqa bo'ladi. Tavakkal Qodirovga ham bo'lgan, Komiljon Otayonovga ham bo'lgan. Ustozlarning hammasiga ham Komiljon Otayonovni mushtim degan jurnal bo'ladi. Jamaika degan qo'shiq aytgan. Jamaika degan qo'shiq aytgan, Labertino aytgan, italyan. Shuni og'zidan bunday qilib rasmini chiqarib, og'zidan bunday qovus qutirib Jamaikada aytayotganini torbini chiqargan mushtimga. Dahshatmi? Juda muvaribdi. Shunaqa qilishgan. Nemajon Qullabdullayevdi, sen balalak aytasan degan. Unaqa dutorchi yo'q edi. Maylijon, nima ishki yo'ling? Da ayla fanar makroz man degan Nemajon Qullabdullayevdi. Sen balalak aytasan, qo'lingdagi dutor olganda bor. Nimadan atsasan o'tmadingni chiqarib yuborishgan. Tavakkal Qodirovdi, 5 yil chiqarishmadi. Komiljon Otayonov oxir insul bo'ldi bundan qolsa. Tavakkal Qodirov saxir bo'ldi. Bu fojia. Ular hammasi faqat shu o'sha Xudo bergan obro'y e'tiborga bo'lgan qarshilik, ya'ni hasadlik, ko'ra olmaslik. Hasad. U hasad shunchalik yomon narsaki, o'sha hasad inson o'zini o'zi eflamaydi. O'zim aytaman, o'zimga aytaman, Alloh sen mana shunga shunaqa chiroyli kuy, shunaqa g'ijjak sozini berib qo'yding. Yana endi shunga yarasha umr ber deyman, so'rayman. Shu menga mana shunaqalar bo'lgan bo'lsa, seni sinovingdir, o'tib ketar. Ammo lekin bularni ham barib ko'rishim kerak, Xudo. Shular ham menga shu qilgan shu yomon hasadlarni barib ko'rishim kerak. San'at 3 ta so'zdan iborat. Uni egasi bo'lishlik ulug' narsa. Sanoi nafis rizoyiq ilmiy musiqa deydi. San'at ahlini. Buni men buvam aytib bergan, ustoz jamarasini o'qladim, tushuntirgan. Sanoi nafis. Dunyodagi nafislardan nafisi san'at. Rizoyi ruh. Ruhlarni kuch bilan ijro qilasiz. Ashletakdan tomirlar chiqib ketsa ham, og'izlar ochilib kichkina tiz ko'rinsa ham, shinavanda ahamiyat bermaydi. Quniga chiqib ketsa ham, ohangizga shinavanda bo'lib turaveradi. Ruhlarni kuch bilan ijro qiladi. Rizoyi ruh. Ilmiy musiqa. Buni shifaralka bilan, yordam bilan, palochini o'g'li qilib chiqarib olganlar bilan bo'lmaydi. İlmi musiqa, ilimlerdi içinde musiqa en balant. İlim. İlimlerdi içinde en balantı musiqa. İlmi musiqa, sanayi nafis, rızayılık. Bunu egesi borçluk, sanat ahliga. Hemen gen nasıl kullanmıyordu. Anınca unge ne var? Kırış gerek, unge sınırlık kırış gerek. Tane taşlaka çıdanlık, pardaşlaka bir iş gerek. Ve
چرالی کویدی یازب، چرالی کشته یازب یه شاید یورش بگیرم. ها بو شنچالیک بلد بود کتی هست یا پلان آدم بود کتی در میکرد. یا بس هیچکی مس مس. بس چه تو آدم نه کارسایی عثمانی مسکت دیگه بر سنت اخلاق بس. آن شنگی اینو شو خسربلیک کری میکرد. بزیم یورتیمیز دکه پاکیزه یورت بزی یورتیمیز دکه خیری اخسانلی که چه ساعت 3 تا میده اشین تقلصی کری میهمان دب کریب 2 تا نام بیاره دیگه خلق بار نه. بزیگی یارش میده بو اشلر. بزیگی عموما یارش میده خسربلی. بس حواس نه یشش میسکر. من اشی کندیگی حالات میزده خواهد دنیا لال خالی اپیو بزیگی که. بزی یورتیمیز دیگه اشلری که دنیا لال خالی اپیو. اوزه جدا کوب مس. یه سنت کرده. بودو بیگه نکمیده، فقط شو گدان دشمن گدا دیگندیک سنت کرده، سنت کارش نکرده. بو یارش میده یه اشتر. من آچه را گپر میپم بو گپ درده. لیکن بنا از اشتر کن زیریت شرطور دیدم دید کرد. تماشا بیلر البته. آه من آتی تلفن کوچه پیت کن دیگه نمیل بگه نه نمیل. بو چی دار بو میده نرسه در. آخر انسان عائله سی بار، پرزنت بار، کودسی بار، کنگوش نیست بار. اونو یلنتر میگه اولو بار، بویی که قزی بار دار. یا مثلا برو یهانه دیگه خوشیزی کودسی دار. ها بو آخر دخشت کیو از بی بر من استش نکش کلش دی. شنی چون منم چه بیم مدام. من اش از سیزده کن سوال که جوابم، اولاد که جوابم علامم فقط غرچگم نن یارات که موسیقی دارم نه آن. کریکلیک معلومات لر سیزده جوده هم که باختم از که ساق بولی نیم و آنار لایقه سه آنار کورسات او منشون استاد سنتکار لرن از بیگستان رеспوبلیکس و قرقالپاگستان رеспوبلیکس خلق کردیسته. بگن کنده یونس رجبی نام دیگه مقام انسامبلنگ ازاق یلیک بدی رخباره میخوان مز بوده عبدالخاشم اسماعیلیف دستور مزگی خوش کردیم سیز بسیز نخر دایم ساقنم خواهیم رحمت کرسات میگه چقدر گلیش تیکت در رحمت سلام بایدن